Assalomu alaykum 12 kanal obunachilar. Bugungi videomizda yonib turgan Nexia 3 bo'ladi do'stlar. Like bosib beramiz, obuna bo'lishni unutib kelgan bir bosib qo'yamiz. Mashinamiz 2017-yilda ishlab chiqarilgan. Dim ideal holatda, avtomat korobka, qora svet. Mashinamiz kaputunda kraskasi va keyin orqada bir kichkina yerda petnosi bor ekan. Ko'rib tekshirib olaverasiz kraskasini. Bizlar egal shunda baytdi. Bosh balolar qo'yilgan, ko'rdingizlar, sakadiska o'ziniki rodnoy. Mashina ideal holatda, ichine qaranglar. Chexolni qimmatindan bosib berilgan ekan. Ajoyib atif avtomat korobka. E'tibor etamiz. 88 ming yurib turgan ekan. Yonib turgan mashina, ko'p yonib turgan. Endi buni orqa taraflari ham shunday qo'shilay turibdi. Qora svet Nexia 3 dan yonadi ekan, lekin bilasizmi? Metallari bor. Tayyor holatda raskodsiz mashina. Bosib beraveradigan bo'lib turibdi. Narxi 105 million so'm avtomat korobka. Galishadigan yeri bor, srochniy aloqasiga beraverasiz. 4 yil avtosavdoda turibdi mashina, 4 yilda. Endi yana bir zo'rundan bir mashina ko'rsatib o'taman. Bu mashinani bilgan biladi, bilmagan o'zi biladi deydi. Cobalt 2025-yil Midnight. Hamma usloviyalari bo'lgan, ajoyib bo'lib turgan, yonib turgan mashinalardan birisi bu qora sveti. Haqiqatan yonib xo'shray bo'layotganda, lekin endi mashinamizni aytadigan bo'lsam 67 kilometr yurib turibdi. Yelasa, alasa, haydab ketaversa 4 yil avtosavdoda 2 dana bugun zo'rundan qora svetdagi mashinalarni ko'rsatib beribmiz. Endi bu mashinaning narxini keladigan bo'lsak 163 million so'm. Shu spravkada turibdi mashinamiz. Aloqasiga chiqaverasiz, like'larni bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Bir bosib qo'yadigan yeri.